Hurmatli hamshaharlar, jigarlar, sizlar bilmasanglar bo'lmaydi. Sizlarga bu narsani yetkazishim juda zarur. Bitta ko'rib oringlar mana bu videoni. Mobil ilova orqali har bir fuqaro quyidagi imkoniyatlardan foydalanishi mumkin. Ilovaning Mening mahalla bandidan o'ziz istiqomat qiladigan mahalla vakillari, jumladan profilaktika inspektorlari, mahalla raisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi va ijtimoiy xodim to'g'risidagi ma'lumotlar bilan tanishish mumkin. Mening inspektor mobil ilovasini o'rnatish uchun telefondagi Google Play yoki App Store'dan ilovani yuklab olish va ro'yxatdan o'tish lozim. Shundan so'ng telefon raqamingizni kiritasiz va telefoningizga kelgan 6 ta raqamdan iborat bo'lgan kod kiritiladi. Keyingi bosqich pasport seriyasi, raqami va tug'ilgan kun, oy va yilingizni kiritasiz. Kiritilgan ma'lumotlar aynan tegishliligini tasdiqlash uchun Face ID orqali shaxsni tasdiqlash talab etiladi. Shaxsimiz tasdiqlanganidan so'ng mobil ilovaga maxsus parol o'rnatamiz. Unutmang, bu parol kamida 8 ta belgidan iborat bo'lishi, shundan kamida bitta katta, bitta kichkina harf va kamida bitta raqam bo'lishi lozim. Shundan so'ng doimiy ravishda ilovaga kirish uchun 4 ta raqamdan iborat bo'lgan kod o'rnatamiz. Tizimga kirganimizdan so'ng va kelgusida har oyda bir marotaba siz istiqomat qiladigan mahalla profilaktika inspektorlarining faoliyatiga maxsus so'rovnomadan o'tgan holatda baho berishingiz so'raladi. Bu orqali esa profilaktika inspektorlarining faoliyatiga umumiy baho beriladi. Ijobiy natija qayd etgan inspektorlar rag'batlantirilishiga, aksincha salbiy natija qayd etganlari intizomiy jazoga tavsiya etiladi. Shuningdek, mahalla vakillari bilan muloqot qilish imkoniyati ham mavjud. Bundan tashqari qisqa raqamlar bandidan davlat organlarining ishonch raqamlarini olish va tezkor murojaatlar yo'llash mumkin. Shuningdek, tezkor qisqa raqamlar, portallar orqali murojaat yo'llash va hattoki hududiy prokuratura organlariga ham murojaat yo'llashingiz mumkin. Keyingi ogohlikka targ'ib etish bandida hozirgi kunda ko'p kuzatilayotgan jinoyatlar va ularni oldini olish bo'yicha targ'ibot materiallari mavjud. Keyingi taklif bildirish bandi orqali har bir foydalanuvchi mobil ilovani takomillashtirish, qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish bo'yicha takliflar bildirishlari mumkin. Unutmang, siz tomoningizdan bildirilgan takliflar biz uchun juda muhimdir. Shuningdek, hozirgi kunda ichki ishlar organlarida amalga oshirilayotgan ishlar va kun yangiliklari bilan tanishib borishingiz mumkin bo'ladi. Murojaatlar bandi orqali har bir foydalanuvchi mahalla profilaktika inspektorlariga murojaatlar yo'llashi va natijasini ko'rib borish imkoniyatiga ega. Xuddi shunday profilaktika inspektorlarga tezkor so'z xabarlar yo'llash imkoniyati mavjud. Yuborilgan xabarlar eng yaqin masofada bo'lgan profilaktika inspektorlarining planshetiga yo'naltiriladi. Ma'lumot o'rnida aytamiz, hozirgi kunda Mening inspektor mobil ilovasini takomillashtirish va qo'shimcha qulayliklar yaratish ishlari amalga oshirilmoqda.